Kosmolazerda judayam katta partiyadagi apparatlarimiz endi наличие da keldi. Endi siz hamma apparatlardan Kosmolazerda bemalol topa olasiz. Ya'ni bulardan Kegel kreslomiz bor. Ayollarimiz uchun judayam kerakli bo'lgan apparat. Piko lazerlarimiz bor. Qoshdagi har xil rangdagi tatuajlarni o'chiradi va shunaqa yangi turdagi подбородка va yuzlarni kichraytiradigan apparatlarimiz bor. Diagnostika lazerlarimiz bor. Ozish uchun kriolipoliz, M-Sculpt va endosfera lazerlarimiz bor. Eng zo'r, hozirgi paytda hech kimda yo'q apparat, Volnewmer apparatimiz bor. Soprano titanium apparatini har xil turdagi qora va oq ranglilari bor va SMAS lifting apparatlarimiz bor, микроигольчатый RF lifting apparatlarimiz bor va CO2 лазерный шлифовка apparatlarimiz bor va boshqa turdagi barcha kichkina apparatdan tortib katta apparatlargacha bemalol siz bu joydan topa olasiz. Hamma olgan apparatlaringizga обучение sertifikat профессиональный darajada 1 kundan 3 kungacha beriladi. Sizga qaysi apparat qiziq bo'lsa, bemalol Kosmolazerga murojaat qilsangiz bo'ladi.